Xo'p, davom etamiz. Bu juda ham muhim, ya'ni tradingda markazlashmagan bozorda savdo qilish juda ham muhim. Nima uchun muhim? Siz zarar va foydalar evaziga riskni to'g'ri boshqargan holatda, asosiy ishingiz mana shu riskni to'g'ri boshqarib, oyda oxirida foydaga chiqib ketish bu juda ham muhim. O'shani hisobiga biz doim bozorda riskni to'g'ri boshqarib, strategiyani qo'llab, men sizga yaqinda strategiya o'rgataman. Ya'ni bilim evaziga strategiyani qo'llab foyda olishingiz kerak. Oylik foydada chiqishingiz kerak. Mana shu jarayonga tradingda foyda olish deyiladi. Xo'p, endi narx ko'rinishi bozorda tushundingizmi mana shu narsalarni, kimlar qatnashishi haqida. Forexda ko'proq ishlar ekanmiz, ya'ni valyutalar bilan birgalikda. Mana bu platforma TradingView ko'rib turgan platformangiz. Bu haqda keyingi darsda gaplashamiz. Xo'p, bizda endi yapon svechalari bor. Ya'ni narxni ko'rsatib turuvchi instrument. Ya'ni mana yapon svechasi, yapon shamlari. Bu shamga o'xshagan uchun yapon shamlari deyiladi mana. Xo'p, narxni yana mana bitta bossangiz, mana liniya ko'rinishida ham narx ko'rsatib turadi mana, liniya. Xo'p, bundan tashqari yana bar ko'rinishi bor mana. Bar, ko'rasiz? Bar deyiladi bu. Bozor har xil ko'rinishda yuradi. Bar mana shunaqa. Bizga eng qulayi mana shu yapon svechasi. Bozorda narxni harakatini kuzatishimiz uchun qulay bo'lgan narsa bu yapon svechasi. Yapon svechasi mana narxni ko'rsatib turibdi. Shu svechani to'g'risiga olib kelsangiz mana 57 narxda turibdi va mana shu svecha hal qilib beradi. Xo'p, endi yapon svechasi nima uchun aynan shundan foydalanamiz? Liniyada ham foydalanamiz ma'lum bir strategiyalarimizda, lekin yapon svechalari bizga narxni aniq nuqtasini ko'rsatib bergani uchun va aniq bir muddatda ko'rsatib bergani uchun biz yapon svechasidan foydalanamiz. Bozorda shunaqa qoida borki, time is price deydi. Ya'ni time, vaqt bu narxdir deydi. Shuning uchun tepada vaqt turibdi mana. 10 minut turibdi. 10 minutdan keyin mana svecha yopiladi. Bu nima degani? Time frame bor tepada mana zonalar, mishka bilan ko'rsatyapman mana 1 minut, 3 minut, 5 minut, 15, 30, 1 soat, 2 soat, 4 soat, day, bir kun, week, hafta va month, oy. Hop, hozir daqiqa. Alhamdulillah. Mana shu jarayonda 15 minutga olsangiz, mana bu bitta svecha 15 minutda ochilib yopiladi. Buni H1 time frame ga o'tkazadigan bo'lsangiz, ya'ni vaqt birligiga. Mana bu bitta svecha 1 soatda ochilib yopiladi. Mana 13:00, keyingi svecha 14:00 da ochilgan. Undan keyingi svecha 15:00 da ochilganini ko'rishimiz mumkin. Bu New York vaqti bilan, shuning uchun shunaqa ko'rinyapti. Endi bu 1 soat 15 H4 D1 nimani ahamiyatga oladi desangiz, mana D1 time frame ga o'tsangiz, mana D1 svecha bitta, bir kunda bitta svecha ochilib yopiladi. Bir kunda bitta dona svecha ochilib yopiladi. Bu degani nima degani? Bu degani bir kunlik svechani ichida 1 soatlik svechadan 24 ta bor. Chunki 1 kunda 24 soat bor. O'shaning uchun 24 ta svecha bor. 4 soatlik svecha bor, bir kunda bundan 6 ta bor. 4 soatlik svechada. Mana masalan mana bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta, 5 ta mana 6-svecha hozir yopiladi. Shu bilan keyingi kunga o'tamiz, yangi kunga. Ya'ni bir kunda 4 soatlik svechadan 6 ta. Nima uchun bu time frame'lar kerak? Hozir aytganimdek, time is fractal yoki time is price. Narx bu vaqtdir. Mana shu narxni aniq bir masalan muddatda ko'rsatib beradi yapon shamchasi. O'shaning uchun yapon shamchasidan foydalanamiz. Xo'p, mana bunday olib kelsangiz ustiga mishkani, tepada mana bu yerda narx chiqadi mana. Mana bu yerda tepasida mana narx chiqadi. Открыт, open, high, low, close degan narsa bor mana bu yerda. Ya'ni minimal, maksimal, открыт, закрыт degan tushuncha bor. Xo'p, sizga savol beraman, masalanda, savol beraman. Jo'rabek aka deyman, 19-mart kuni soat 10:00 da tillarning eng maksimal nuqtasi nechiga chiqdi desam, siz mana shu mishkani olib kelasiz, switchani ustiga qo'yasiz. Mana tagida vaqt ko'rsatib turadi mana. Mana bu qorada vaqt bor, ko'rasiz. Tuesday 19-mart 10:00. Ya'ni ingliz tilidan 19-mart 10:00. Switchani ustiga olib kelsangiz, tepada mana bu yerda narxlarni ko'rsatib turadi. Switchani olib kelsangiz, open, high degan eng baland nuqta. Mana uzun tepasiga olib kelsangiz, high 55 440 ga mana ko'rsangiz narx o'shanga kelgan mana hozir 1 minut. 445, mana bu 440. Endi ozgina farq, mana mishga noto'g'ri ko'rsatadi chunki shu eng tepa nuqta mana 440, high degan. Mana bu high turibdi mana. Olib kelsangiz mana high o'sha 445 tepada turibdi mana. 445. Hop, mana shunaqa ko'rsatadi svecha.
yapon svechasi deyiladi. Ya'ni yapon svechasidan foydalanishimizga sabab strategiyalarimizni qo'llash jarayonida yapon svechalar bizga juda ham qo'l keladi. Liniya ko'rinishida esa ma'lum bir narsa strategiyalarni qo'llaymiz. Lekin yapon svechasi juda ham idealni qo'llash imkoniyati egamiz yapon svechasiga. O'shani hisobga olib qo'yasizlar. Xo'p, yapon svechasi necha qismdan iborat degan narsa bor endi. Masalan, mana bu svecha. Bu svecha masalan yashil svecha bor. Yashil svecha bor. Yashil. Xo'p, buni soyalari bor. Mana soyalari bor. Uzun ikkita soyasi bor. Mana. Soya. Xo'p, endi xuddi shunaqa qizil svecha bor. Xuddi shunaqa qizil svecha bor. Qizil svecha bor. Buni ham soyalari bor. Soyalari har xil. Bu nima degani? Bu yapon svechasi deyiladi mana shu. Yapon svechalari deyiladi. Yapon svechalari orqali biz aniq bir vaqtda aniq bir narxni ko'rib tura olamiz. Yapon svechalarining tuzilmasi mana bu soyasi deyiladi va tepadagi soya bo'lgani uchun bu maksimal nuqta deyiladi. Narxni maksimal nuqtasi mana. Maksimal nuqtasi mana. Ya'ni M15 time frame'dan siz 15 minut ichida eng tepaga chiqqan narxi. Xo'p, endi ikkinchi qism bor yapon svechasini. Bu minimal nuqtasi deyiladi mana. Minimal nuqta. Va minimal nuqtasi grafikda ingliz tilida low deb ataladi. Mana bu high deb ataladi. Tepa nuqtasi. Xo'p, mana bu yerda narx ochilgan joy bor. Svecha ochilgan joyi open. Ochilgan yopilganini svechaga qarab aniqlay olasiz. Uni hozir o'rgataman. Bu narx open. Open. Xo'p, endi bu svecha mana bu yerda ochilib turib tepaga chiqib pastga tushdida, mana bu yerda yopildi mana. Bu joyi close deyiladi mana. Svechaning yopilgan joyi. Close. Ya'ni ingliz tilidan tarjima qilsangiz close degani yopilmoq degani. Close. Bu svechaning yopilgan joyi. Bular ham bizga kerak bo'ladi bozorda. Shu narsa. Bunda ham xuddi shunaqa maksimal, minimal soyalari, body tanasi, mana bu open, close degan narsalar bor. Bunda ham xuddi shunaqa. Svecha mana shundan iborat. Xo'p, endi svecha mana bunday ochiladi bozorda. Mana bunda bitta svecha bor. Soyasi bor. Mana bu yopilgan. Keyingi svecha mana shu yerdan ochiladi. Mana shu ochilgan joy open bo'ladi. Pastga tushadi, tepaga chiqadi, keyin ozgina pastga tushib yopiladi. Mana shunda tana hosil bo'ladi mana bunda. Keyingi svecha. Xuddi shunaqa ko'rinishga ega bo'ladi. Xo'p, endi qoida bor. Qoida qanaqa? Svechaning rangi nima uchun qizil, nima uchun yashil bo'ladi? Agar hozir aytaman, tushuntirib beraman. Agar open bor-ku mana svechani mana bu open joyi. Open joyi. Close joyi bor-ku pastdagi mana close joyidan tepada bo'lsa, open tepada bo'lsa, hozir uzr bir daqiqa. Open agar open joy close joyidan uzr pastda bo'lsa ekan, qizil joyini almashtirib qo'yman. Pastda bo'lsa masalan open uzr. Voy. Hamda ochildi. Close open joyi, close joyidan open joyi, close joyidan pastda emas, hamda uzr. Pastda emas, tepada demoqchiman. Mana shu adashib ketdim to'g'risi. Yozishda tepada bo'lsa open joyi tepada bo'lsa, svecha rangi qizil bo'ladi. Qizil. Tushundingizmi mana? Open joyi close joydan tepada bo'lsa qizil bo'ladi. Endi xuddi shuni teskarisi bor. Agar shuni teskarisi close joyi open joyidan pastda bo'lsa svecha yashil bo'ladi. Ya'ni mana shuni teskarisi.
Mana bu open emasda, pastda ochilgan.